Ota-ona har bir inson uchun juda mo'tabar, e'zozli ulug' kishilardir. Ota-onaga hurmat-ehtirom ko'rsatish, ularga yaxshilik qilish har bir farzand uchun zarur bo'lgan vazifalardandir. Ammo oramizda qabih insonlarning borligi achinarli albatta. Andijonda sodir etilgan vahshiy qotillik bo'yicha sud ishi yakuniga yetdi. Bu haqida batafsil muxbirimiz Sayyora G'ulomjonova so'z yuritadi. Izboskanli 32 yoshli Vasliddin Qo'shqarov shu kunga qadar 3 marotaba oila qurganu, lekin oiladagi kelishmovchiliklar sababli hammasi bilan ajrashgan. Tayinli ish bilan shug'ullanmagan farzand ota-onasining nogironlik nafaqasiga kun ko'rib kelgan. Vasliddin yoqtirgan qizini olib bermaganligi sababli ota-onasi bilan doimiy ravishda o'zaro janjallashib kelgan. 2019 yil 14-oktyabr kuni soat 19:00 larda mast holatda uyiga kelib, yuragidagi alamini chiqarish maqsadida 69 yoshli onasining bosh va yuz sohalarga ketmon, bolta, belkurak bilan bir necha marotaba urib hayot uchun xavfli tan jarohatlari yetkazadi. Bu bilan qoniqmagan navbakor o'g'il 74 yoshli to'shakka mixlangan ikkinchi guruh nogiron otasi yotgan xonaga kirib, qo'lidagi ketmon bilan uni ham qasddan o'ldiradi. Sud tibbiy ekspertizasining tibbiy xulosasiga ko'ra ota-onaga bosh miya ochiq jarohatlanishi, bosh, ensa, peshona, burun, yuz yuqori va jag' to'qimalar chopib sinib majallanish ko'rinishidagi jarohatlar, o'ng va chap qovurg'alar sinishi, ko'krak qafasi yopiq shikast, yuzining bir necha qismlarida jarohatlar olingan. Mazkur qotillikni bajargandan so'ng ham Vasliddin Qo'chqorov o'z ota-onasini hayotiga zomin bo'lganligini anglasa-da hech kimni bundan xabardor etmay uydan noma'lum tomonga chiqib ketgan. Tarbiya yo'qligi sababli mana shu oilada parokandalik yuzaga keldi. Ya'ni o'z farzandi o'zini ota-onasini o'ldirishi bu juda og'ir narsa. O'zbek millati uchun juda bir qayg'uli holat. Aynan spirtli ichimlik ichish ta'sirida va spirtli ichimlik alkogolga rujuv qo'yganlik oqibatida tegishli bir jamiyatga bir foydasi tegadigan biron bir ish bilan shug'ullanmasligi oqibatida va o'z ota-onasiga bo'lgan mehr muhabbat yo'qligi, oilaviy tarbiyani yo'qligi, mahalla jamoatchilikni e'tibori bo'lmaganligi sababli mana shu jinoyat kelib chiqdi. Qo'chqarovga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismi A, V, J bandlari bilan 21 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazo muddati 2019 yil 15 oktyabrdan boshlab hisoblanib, jazo umumiy tartibli koloniyada o'tatilsin. Qo'chqarovga nisbatan qo'llanilgan ehtiyot chorasi o'zgarsiz qoldirilsin. Aslida ikki insonning o'limi uchun bu muddat kamdek, aybdor vijdoni oldidagi savollarga javob bera olarmikan? Navbakor o'g'il bilan bog'liq kabi ayanchli va jirkan savollar barchamizni hushyorlikka chorlamog'i kerak. Men sizlarga bitta yaxshi maslahatim, ichkilikni umuman ichmanglar, ichkilikni yaniga ham yo'lamanglar hech qachon. Men bu kuyanishimdan juda ham afsusdaman. Sayyora G'ulomjonova va Nasibulla To'rajonov hudud yoshlar informatsion dasturi uchun Andijondan.